من؟ الله امین. الله اکبر. حالیگی شاخانه لباس نخوجین کو سیار خانم نه با آدم ده نمیشی بولیش ممکن dedim bilish kerak. Ham bilish kerak. Balki ular anavi uyda uchrashib turishar. Buni aniqlashim kerak. Fakat mana şu hujjatlarni topdim. Menimcha bu bola asrab olish haqidagi hujjatlarga o'xshaydi. Sizga kerak yoki kerak emasligini bilmayman. Demak, Azam G'iyosi ich qizini asrab olgan ekan-da. Ha. Buna kara ya. Bunda bu ulaşını sırayam kutuna gönledim. Rahmat sayar ha. Topkanım şu buldu. Uzunum akmakçısız. Şunun yakar. Benim vicdanım kıynalıp gitti. Keyin. Bu yerde zinhar benim namım çıkmasligi gerek. Endi bu hujjat bilan Azam G'iyosovichni oldiga kirib chiqsam, bir tomosha qilardik. O'zini qanday tutarkan, ha? Baribir. Hech narsani o'zgartira olmaysiz. Azam aka bor mol-mulkini allaqachon qiziga vasiyat qilib qo'ygan. Vasiyatni o'zgartirish qiyin emas. Agar bu hujjatlardan yaxshi foydalansak Azamning mulki bizniki bo'ladi. Ha.
siz sirayam o'zgarmabsiz. Ha. Men o'zgarmaganman. O'sha qumorbozman. Esingda bo'lsa, seni ham qartaga tikib yuborishimga sal qolgan. Shuning uchun ham tog'angiz undan qolgan merosni ham qimorda boy berasiz deb shogirdlarga o'tkizgan bo'lsa kerak. Umuman meni tinch qo'ying. Agar bilsang, men buni hammasini sen uchun qilyapman. Biz yana birga yashashimiz mumkin. Tushunyapsan? Boy badavlat, birovlarning qo'liga qaramay, ayniqsa ana u tog'amday ziqni odamlarni. Agar sen yordam bersang, butun tog'amni mulki bizniki bo'ladi. Erini mulki ham bizniki bo'ladi. Faqat bizniki. Shunda sen boyvachchaga aylanasan. Agar xohlasang, bola asrab olamiz. Axir bizni ham bolamiz bo'lish kerak-ku. Biz ham bolalarimizga meros qoldirardik. Xo'sh. Mana meni maslahatim shu. Dadajon. Oyi. Bitta uyni deb menga eng yaqin bo'lgan bitta ammam sen bizga begonasan deb aytdi. O'sha uyni olish uchun meni asrandisan dedi. Men ishonmayman. Siz meni haqiqiy onamsiz. Ammam yolg'on gapirdi, to'g'rimi? Dadajon, men bunga hech qachon ishonmayman. Meni ota-onam faqat sizlar. Ammamga uy kerak bo'lgani uchun shunday tubanlikka bordi. Endi u meni ammam emas. Endi u uyiga hech qachon qaytib bormayman. Qo'limga pul tushishi bilan siz shuncha yil asrab kelgan o'sha uyni qaytarib olaman. Sizga so'z beraman dedi. Bu uyni hech kimga bermayman. Qaytarib olaman. Komil. Keling aka. Shunday qilib ketyapman degan. Ha. Menga ma'qul bo'ldi. Bir muddat bu yerlardan uzoqda bo'laman. Mayli. Bora qol. Endi Muxtor akadan umid yo'q. U sindi. Hozircha buni tan olgisi kelmayapti. Yaqinda u butkul yer bilan yakson bo'ladi. Siz shunga xursand bo'lyapsizmi? Bilaman,
Bu işlerde sizin kolingiz var. Esinde mi? Şaharga kelganimizda 8-sinfda sınıfta seni atayın Sabır bilan tanıştırıp koygan edim. Hoş, nima bo'pti? Meni o'sha paytda yo'q. Muxtor bilan sadana yakson qilish rejasini tuzgandim. Mana bugun rejam amalga oshdi. Esingdami? Rahmatli onamiz, "Oting ancha badavlat inson edi" derdilar. Otamiz qanday qilib kambag'al bo'lib qolganini bilasanmi? Yo'q. Otamni bu ishlarga nima aloqasi bor? Muxtor bilan Sadi degan oshnalari otamizni kambag'al qilgan. Qanday qilib? Ular otamizni aksiyalarini g'irromlik bilan o'zlashtirib olishgan. Men ham otamni, onamni, hammamizni uchimizni oldim. Aka, siz meni qo'rqityapsiz. Ularda ayb bo'lgani bilan sizni bunday qilishingiz noto'g'ri. Nega noto'g'ri bo'lar ekan? Ha? Ular tufayli biz qanday kunlarni boshimizdan kechirganimiz esingdan chiqdimi? Lekin bu yerda Azam G'iyosovichning nima aloqasi bor? Bilasanmi? Sadi Nabiyevichning pullari Azam G'iyosovichga o'tgan degan menda ma'lumot bor. Bu hali to'liq aniq emas-ku, lekin Sadi Nabiyevich birdaniga kambag'allashib, Azam esa birdaniga boyib qolishi bejiz emas. Shuning uchun sen o'sha yerda ishlaganing ma'qul edi. Bu xudoning imkoniyati. Yo'q. Men hech qachon bunday ish qilmayman. Siz tutgan yo'lni tutmayman aka. Tuta olmayman ham. Sadaka, bunu bir yıldan son bergen degandiz. Nega shunday degandiz? Yolg'iz o'zingizga ayon. Men uzoq safarga ketyapman. Safarda nimalar bo'lmaydi. Shuning uchun kechiring. Bu narsalar balkim qizingizga aynan hozir kerakdir. Omonatingizni ertaroq bermoqchiman. Buni topishim kerak. Qayerda edi ya? Dada, mashina keldi. Hozir chiqaman. Sen narsalarni yig'ishtiraver. Nima qilaryapsiz? Bilasan bolam. Sadakani omonatlari bor edi. Shuni ketishdan oldin Nargizga berib ketmoqchiman. Omonat? Qanday omonat? Nega shu paytgacha bermadingiz? Nargiza shu yerda-ku. Bilmadim. Sadda akam nimagadir bir yildan keyin berasan degandilar. Ha. Endi bersam bo'lar-a? Mayli, faqat tez bo'ling. Bir soat oldin borish kerak. Bo'pti, bo'pti. Boraver, hozir chiqaman. Xo'p. Mayli. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xohlasa tuzalib qaytasiz. Rahmat. Voy, oyijon, ayting, yig'lamasin. Yuragim ezilib ketyapti-ku. Ilohim, yaxshi bo'lib kel, qizim. Sizchi, tuzalib qaytishingiz kerak. Chunki meni modalar tanlovimda modeler bo'lib chiqasiz. Ana, eshitdingmi? Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Albatta. Albatta tuzalib qaytaman.
Hay, çıkıyapsılar mı? Dadayın kanı. Çıkıyaplar. Dadası, bula kalı. Buldu indi. Çıkıyaplar mı? Ana. İlahi amin. Yüleyler bir hatar bulsun. İlahiyim sağ salamat kaytıp gelsin. Oldu, oldu. Hamas yakışı buladı. Kanı git. Hay. Korak duruyor, hop mu? Hop, ay canım. Uzun vurgulay senden. Vay, ilahiyim. İlahiyim, boz ayakları bile kırık kesin bolam. Hayır, irada. İlahiyim, İlahiyim, boz ayakları bile kırık kesin bolam. Hala düzelip gider, irada. İlahiyim, düzelip gider. İlahiyim, ilahiyim. Bana bunu koruyun. Bunların hamması anık mı Valijon? Hı hı. Bundan anığı bulmaydı. Ben iki tomonlama tekşirdim. Kızık. Sayyora menge oldingi turmuş haqida hech narsa demagan edi. Siz bilan turmuş qurganda Akrom chetelda bo'lgan. U bu yerlarga 3 yil oldin kelgan. Haftadan u tog'asini mulkini ko'zlayapti. Hammasidan qizig'i mana bu. Shuni ham bir ko'rib chiqing. Komilni. Sayfi Yeni malakası var. Okuyun. Siz izleyen balalar şular iken. Ne mi? Ne mi? Kamil Seyfettin'in oğlu iken mi? Şundey. Akası Muhtar Sami Üçlü kolu dişler iken. Bir kunda shuncha yangilik topdingizmi? Ha, ishim shu. Kelganimdan beri surishtirib, hammasini aniqladim. Komil. Uni menga yaxshi bekorga emas ekanda. Alo. Ha? Kamil. İşteman. Yaşlı mısın? Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. Senin dedenin ismi Sayfettin mi de? Ha. Nege soru yapsız? Sen beni yakın akamlı oğlu ekensin. Ha. Aeroportu ket yapsan mı? Mayli, yaxshi borib kel. Kelsang, hammasini bafurcha gaplashamiz. Xo'p. Bundan chiqdi. Sayfiddinning ruhi bizlarni uchrashtirgan. Valijon. Labbay. Men uni katta o'g'li bilan uchrashishim kerak. Xo'p. Mayli. Ishingizni qilavering. Xo'p bo'ladi.
Xo'sh. Endi sen bora bor. Mayli dada, yaxshi boringlar. Xayr akajon. Xo'p. Oq yo'l. Yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Assalomu alaykum amaki. Yordamlashib olaymi? Mayli, yaxshi bo'lar. Hey, ehtiyot bo'lgin. Xo'p. Iye, dadam. Dadam kelyaptilarmi? Baqirib chaqirib o'tirmang. Sizni olib qochib ketmoqchiman. Men o'zimni olib qochib ketishlariga qarab turadigan qiz emasman, tushundingizmi? Tushundim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshimisiz? Bering pasportlaringizni. Mana. Ana shuni ro'yxatdan o'tkazib bering. Qizim bilan uchyapmiz. Amaki, endi menga ruxsat. Rahmat. Rahmat bolam, baraka top. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat. Bilan bo'lib qo'ng'irog'ingni ko'tara olmadim. Sardor, dadam bilan singlim ketdi. 5 soat yetib borishadi. Tushundim, o'rtoq. O'zim kutib olib klinikaga olib boraman. Dadam sen bilan turadi. Endi biroz ovora qilamiz-da, do'stim. Dadam tilni ham bilmaydi, shaharni ham. Xavotir olma, men hozir ta'tildaman. O'zing olib yurarsan. Klinikaga pul o'tgani aniqmi? Aniq, aniq. O'zim tekshirdim. Unda muammo yo'q. Lekin menga qara, bu pulni qanday topding? Nima, maoshing shunchalik kattami? Bilasanmi? Nima desam ekan? Qarz oldim. To'g'rirog'i. Xo'sh. Vijdonimni garovga qo'ydim. Vijdoningni garovga qo'yding? Bu nima degani? Boshqa ilojim yo'q edi, og'ayni. Irodani aravada ko'rib qo'rqib ketdim. Ular menga yemay ichmay pul jo'natib turishgan. Singlimni esa davolatishga pul topish olmagan. Menga alam qildi. Umuman qanday bo'lmasin, badavlat bo'lishim kerak degan qarorga keldim. Bo'pti. Dadam bilan singlimga ko'z quloq bo'lgan. Yana gaplashamiz. Bo'pti, sog' bo'l. Ularni senga, seni esa Xudoga topshirdim, do'stim. Voy. Bu nima? Meni nomimga ekan-ku. Mana u juda yaxshi mayiz ekan. Oling. Ha, rahmat. Keyin ana u pulni ham 5 million qilib bersangiz yaxshi bo'lardi. Dada. Ha, qizim. Ana va yo'l sizga nima dedi? Qaysi ayol? Kimni aytyapsan? Siz bilan ofisning oldida gaplashib turgan ayolni aytyapman. Ha. U ayol. İş so'rab kepti. Kasal ekan. Ibrohim meni oldimga yubordi. İş? Hmm.
Choyni yangilab kelay. Oyimni kundaliklarida o'qigandim. Bu o'sha robot-ku. Dadam bemor o'rtog'i Sayfiddin akani o'g'li uchun sotib olgan.